Sultonbek, qara, qor yog'yapti, sen yo'qsan, mana qara. Voy voy, Sultonbek. Mana sen bo'lganingda qorni qaranglar. Dahshat yog'yapti, Sultonbek. Sen maktabda, sen ham ko'rayotgandirsan maktabing, yani yerlarga ham tushyapti, qara, yerlarni ham oppoq oppoq qilib qo'yyapti. Mana yerlarga ham tushib oppoq oppoq qilib qo'yyapti, qara. Sultonbek. Uy, dahshat yog'yapti qor. Mazza. Sultonbek. Qara, qor dahshat yog'yapti, ko'pgina yog'yapti. Mana suvlar ham chipir-chipir tarnovdan tushyapti mana bu yerda. Chipir-chipir qilib. Onasiga ham tushyapti chipir-chipir qilib. Mana Tohir bo'nglar tomonda qara. Qorni qara, ular tomondagi qorni. Uy. Sultonbek. Mana qor o'g'lim. Mana havo bulut. Osmon qushlar uchib ketyapti, maynalar. Uchib ketdi, rosa qor yog'yapti. Yana Sultonbek. Ko'rdingmi? Mana tarnovdan suv tushyapti mana bu yerda. Chipir-chipir qilib. Mana hamma yoqqa qor yog'yapti. Mana qara. Erib ketyapti-da. Erimaganda oppoq bo'lib qolardi hamma yoq. Mana Sultonbek. Qara. Mana Alloh taolo jo'natdi. Seni aytganingni eshitibdi. Alloh taolo menga jo'natgin deb aytarding-ku. Ana shu gapingni eshitibdi, mana qara. Senga qor yog'diribdi. Sultonbek qani, mana qor Sultonbekka deyapti-da. Sen yo'qsan-u.